Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan 9-savol qismiga yetib keldik. 9-savolda nimaga e'tibor qaratamiz? Bu safar endi tepadan emas, pastdan, ya'ni variantlardan kelishimiz kerak bo'ladi. Har bitta variantni o'qiymiz va tepadagi bilan solishtirishimiz kerak bo'ladi. O'zi variantlarda qisqa joylari bor, kalit so'zlar, shundan bemalol topsak bo'ladi. Keling, birinchi variantdan boshlaymiz. Birinchi variantda ko'rayotgan bo'lsak, bizda total qismi bor. 2 oy davomida deyapti. Variantlarni qaraymiz. Mochib kelgan turibdi. 11-oy bo'lsa, eng pastiga qarayotganmiz. Xolton kelgan qismi turibdi. 12-oydan 2-oygacha. Bu degani sanaymiz. Ya'ni necha oy bo'ladi? Dekabr, yanvar, fevral. Bu jami 3 oy degani. Ya'ni 3 oy davomida bo'ladi. Ayrimlar adashib qoladi shu joyda. Dekabr hisoblanmasdan, lekin dekabr 1-sanasidan boshlanadi. Shuning uchun dekabrni ham hisoblashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni to'liq dekabr, to'liq aytganimizdek yanvar va fevral oyi to'liq, ya'ni 3 oy hisoblanadi. Shuning uchun total 2 oy bu xato, olib tashlaymiz. Ikkinchi variantni ko'zdan kechiramiz. Chek, ilgochul degan bizda kalit so'zlar turibdi. Chek, ilgochul. Yana nima bor? Pongsaja olsak bo'ladi, kalit so'z sifatida. Chakkuitta oxiriga yakunlayapti. Endi tepadagi sarlavhani qaraydigan bo'lsak, bizda mavzuga qaraymiz. Mavzuda ko'rayotgan bo'lsanglar, Krim chek ilgochunin chavon pongsaja mojib deb turibdi. Ya'ni sarlavhada o'qib beruvchi ko'ngillilar yig'ilishi qilyapti, to'g'rimi? Pastda bizda variantimizda hozir belgilaganimizda kitob o'qib beradigan ko'ngilli shular qidirilmoqda. Ya'ni bir xil ma'noni bildiradi bu yerda ikkalasi ham. Ya'ni to'g'ri javobimiz aynan shu hisoblanadi. Qisqacha qilib aytganda. Endi 3-variantdagi kalit so'zlarni ko'rib chiqamiz. Sinchong qismi bor. Sinchongni belgilaymiz ham. Ya'ni ro'yxatdan o'tish. Chik job kasvo ekan, ya'ni bevosita borib ekan. Endi variantlarni qaraymiz. Qanaqa amalga oshirilar ekan? Sinchong Pangpop uslubida ko'rayotgan bo'lsanglar, home page turibdi va sayt turibdi. Demak, borib emas, sayt orqali qilinar ekan. Demak, uchimiz ham xato. 4-variantga keldik. 4-variantda Haksengi anin saram turibdi. Ya'ni Haksengi anin saram turibdi. Ya'ni o'zbekcha tarjima qiladigan bo'lsak, talaba yoki o'quvchi bo'lmagan odamlar deyapti, to'g'rimi? Endi tepaga qaraydigan bo'lsak, koding hakseng, to'nin te hakseng deb aytib turibdi. Ya'ni yuqori sinf o'quvchilari va talabalar deb aytib turibdi. Ya'ni pastda mumkin emas deyapti, tepada yuqori sinf va talabalar deyapti. Demak, bu ham xato. To'g'ri javobimiz 2 bo'ladi. Xuddi shunaqa birinchi bob variantiga qaraymiz va o'sha variantdagi savollarni tepada berilgan qismi tepadagi matn bilan, ya'ni jadval bilan solishtirib chiqamiz. Shu tariqa to'g'ri javob topamiz. 9-10 ayniqsa juda ham sizlarni hali lyubimchiliklar bo'lib qoladi. Jadval tayyor o'zi ko'rinib turgan bo'ladi. Matn bilan ishlashdan ko'ra mana shunaqa jadvallar osonroq bo'ladi. Va aynan 9-savolda tushadigan so'zlari ham bor bizada. Telegram guruhiga joylab qo'yganmiz. Bemalol olib, yodlab qo'ysanglar bo'ladi. Keyingi strategiyada ko'rishguncha.